Afg'onistonda yuz bergan suv toshqinlari qurbonlari soni 300 kishidan oshib ketdi. Xabaringiz bor, Afg'onistonda halokatli sel toshqinlari sodir bo'lmoqda. Afg'onistonning shimoli-g'arbida joylashgan Bag'lon viloyatida kuchli yomg'irlar tufayli yuzaga kelgan sel falokatida qator aholi punkti suv ostida qolgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, xabaringiz bor, 100 ga yaqin kishi halok bo'lgan edi. Ammo ayni damga kelib tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra halok bo'lganlar soni 300 nafardan oshib ketgan. Tabiiy ofat asosan yosh bolalar umriga zomin bo'lmoqda.